Sen beni geçir. Geçir beni. Çünkü ben seni geçir olmayayım mı? O denge. Menge maşına verin dipman mı? Ertengi taqdirimni bile turib. Uni o'zgartira olmasdim. Kundan kunga sendan jirkanib ketyapman. Ko'ngilda ishq azori. Yurakda g'am bozori. Hayolda yar didori. Yolg'izman. Yolg'izman. Tunim o'tar ingroqda. Dard tiqilar tomoqqa. Bu g'amlarni yengmoqqa ojizman. Ojizman. Shunaqayam beandisha qiz bo'lasizmi? O'sha qanaqa odamligingiz uyimga beruxsat kirib kelishingizdan ko'rib turibman. Bu ko'rni ko'r to'g'ri. Hali maqtin kirmoqchi edi. Biz so'rab keldik, so'ragan aybi yo'q. Bu qarorni men emas. Otam o'yimdan boshqa hech kimim yo'q. Shunaqayam jinni ahmoq bo'ladi bu odam. Do'stim. Shuncha boylik topishni tarbiya qilibdi-yu. O'zidan ozgina farosat qo'shmabdi. Yarim dilim yancharlar, yuragimda xanjarlar. Yarim dilim yancharlar, yuragimda xanjarlar. Ayamayin sancharlar, holsizman, holsizman. Kim do'stimu, kim dushman? Bilolmay faromushman. Kim do'stimu, kim dushman? Bilolmay faromushman. Qanoti singan qushman, qo'lsizman, qo'lsizman. Ko'ngilda ishq bozor, yurakda g'am bozor. Hayolda yor didori, yolg'izman, yolg'izman. Qarindosh bo'lib turib qadrdonligingizni yo'qotdingiz. Uningiz bilan gaplashdingizmi? Bu qiz bilan meni o'rtamdagi munosabatga iltimos qilaman, aralashma. Qo'lingni ol. O'zing yo'q. Nima haqing bor edi? Senga nima ish yotuvdi? O'chir ovozingni. Agar insonni puli bo'lsa, u o'z taqdirini o'zgartira oladi. Shayman dil yonmoqda, jam o'zidan qonmoqda. Shayman dil yonmoqda, jam o'zidan qonmoqda. Ortingga qayt demoqqa tilsizman, tilsizman. Ortingga qayt demoqqa tilsizman, tilsizman. Ko'ngilda ishq azor, yurakda g'am bozor. Hayolda yor didori. Yolg'izman, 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 yolg'izman. To'g'ri, balki men xato ish qilayotgandirman. Lekin men uni yaxshi ko'raman.